Real arzon narxda bugungi uyni ko'rsatamiz. Real arzon nimagaki videoni oxirigacha tomosha qilsangiz bilib olasiz. 3 xonalik xonadon yo'lni ustida remont qilingan korobka narxida sotiladi. Pul zarur, juda ham zarur. Uyimiz vokzal hududida joylashgan, ya'ni travmatologiya banisan ro'parasi bo'ladi. Yangi dom 3-chi etaj, 82 metr kvadrat. Glukoy xonalari yo'q, hamma xonamizning derazasi bor, chiroyli remont qilingan. Marhamat, videoni oxirigacha tomosha qiling. Ha, bitta mo'ljal bor yana. Temiryo'l kollejini oldida joylashgan domimiz. Marhamat, Temiryo'l kollejini yonida qurilgan yangi dom. Hozir ichkaridan bitta tomosha qilamiz. Ketdik. Dostlar, 3-chi etajdamiz. Demak, Parijda 4-ta kvartira joylashgan ekan. I kamera naблюдения turibdi Parijda. Marhamat. Ayoqdagilar brusetka, devorlar kosmetika. Mana bu xonadonimizning kirish eshigi temirlik, yaxshi ish qo'yilgan sifatli eshik. Ichkariga kirib olamiz. Bismillahir rahmonir rahim. Kirish qismimiz, uyimiz to'liq remontdan chiqqan, o'z egasini kutmoqda. Mana bu ayoqdagida esa laminat devorlarimizni yuviladigan abo'ylar. Kirganimizda to'g'rimizda bizda rumbik shaklidagi oyna kutib olar ekan. Marhamat, mana chiroyli qilib oyna qo'yilgan. Hozir xonalar tuzilishini ko'ramiz. 82 metr kvadrat umumiy maydoni, kadastr hujjatlari bor. Juda ham chiroyli oq rangli eshiklar qo'yilgan, mana haytekka o'xshaydi. Krashin eshiklar. Bu yerda sanuzel, to'g'rimizda zal va bu yerda oshxona. Marhamat, juda ham katta, ham stolovoy, ham oshxona bo'ladi, ovqatlanishga ham joy bor. Demak, kattalar uchun yotoqxona, bolalar uchun yotoqxona yoki bo'lmasam bolalar uchun yotoqxona, bunisi kattalar uchun yotoqxona bo'ladi. Oshxonaning ko'rinishi. Uyimiz to'liq remontdan chiqqan, ozgina chalayishi bor, hozir ko'rsataman qanaqa chalayish. Issiqlik sistemasi polniy montaj bo'lgan, qo'yilgani yo'q. Mana bu yerda duv kontrni kotyolli joyi, marhamat. Hamma xonamizga radiator qo'yish uchun, batareya qo'yish uchun montaj qilingan. Kim olsa, zalog bersa, сразу kotyolni ham qo'yib beradi. Bitta duv kontrni kotyol xonalarga radiator qo'yib beriladi. Kuxniyada fartuklar kafil qilingan, garniturlar ham qo'yilgan, semestetlar hali o'rnatilmagan, mana shu yerda turibdi. Demak, bitta narsani aytib o'taman. Mana shu joyda menimcha mana shu narsa leshni. Kim nima dedi, fikringizni kommentariyada yozib qoldiring, chunki men aytmoqchi bo'lganim, mana shu narsani olib tashlash kerak bu shkafni. Mana shu yerdan boshlab mana bu yerga uglok mehki mebel qo'yish kerak va ovqatlanish joyi juda ham kattaroq bo'ladi. Mana shu joyda o'tirib ovqatlanish joyi va televizor tomosha qilish uchun pastavka montajlari qilingan, marhamat. Bu yerga televizor qo'yiladi, mana shu yerda o'tirib ovqatlanadi. Pishir kuydirgan mana shu joy yetarlicha mana bu yerga gaz plitan joyi. Mana shu yerda gaz plita tushadi, mana bu yog'i yetadi, mana bu kishkan garniturlar. Agar kim yo'q bo'lsa, qolishi ham mumkin. Menimcha olib tashlab kattaroq divan qo'ysa chiroyli bo'ladi. Hamma xonamizda deraza bor. Derazalar juda ham katta joylashgan mana. Juda ham katta derazalar, atva. Manzaraga e'tibor beramiz. Shundoqqina Temiryo'l kolleji yoki texnikum deymiz, hozir texnikum bo'lgan bu. Mana shu Temiryo'l texnikum bo'ladi. Vokzal shundoqqina ko'rinib turibdi. Mana to'g'rimizda 48-chi maktab bo'ladi. Bu ko'chaning boshi travmatologiya banisan ro'parasi. 48 oldidagi navostroyka mana ko'rinib turibdi oldimizda. Demak, kuxna ham derazasi mana shunday. Patologlar gipsokarton shakl qilingan, освещение люстралар бор. Hozir zalni bitta tomosha qilamiz bu yerdan. Yo'q, zal deb adashibman, uzr. Bu bolalar uchun yotoqxona. Mana devorlar aboy, ochiq rangdagi aboylar. Buni ham derazasi orqa tomonga qaragan, kollej tomonga qaramat. Yashil hudud ko'rinib turadi, juda ham zo'r. Patologga e'tibor beramiz, haytek. Oyoqdagilari laminat. Endi kattalar uchun yotoqxonani ko'ramiz. Bu yerda elektrический topli pol ham qo'yilgan, marhamat, ko'rishingiz mumkin. Xo'p, bu yerda spalniy garniturlar menimcha qilib berilsa kerak, matraslar tashlansa kerak. Mana shkaf bor, divan bu yerda. İkta deraza. E'tibor beramiz. İkta deraza tushyapti. Yon tomondan va orqa tomondan. Bu yerdan marhamat, shundoqqina derazani ochasiz, toza havo. Archalar bor, kollejda archalari. Bit, mana domning orqa tomoni bu. Mana bu yerda ham bitta navostroykamiz bor. Buni patolog mana, lyustralar qo'yilgan, LED lampochkalar ham bor. Ranglar juda ham chiroyli, marhamat. Aboyning ranglariga e'tibor beramiz. Adnatonni chiroyli aboylar qilingan, rangi ko'zda og'ritmaydi. Yaxshi aboylar tanlangan. Eshiklarini aytdim, krashini yaxshi eshiklardan. Endi zalni ko'ramiz. Zalimiz ham zo'r, kattagina zal. Marhamat, tomosha qilamiz.
Oh, katlara açardım. Hop, zalda aboy. Deraza don orqa tomoniga qaragan zaldagi ham e'tibor beryapsizlarmi? Glukho yo'q. Bu patologiya. Oppoqqina bo'lgan, devorlar ham oq. Juda chiroyli rang tanlangan devordagi aboylar va oyoqdagilar. Mana bu joyga mana radiator o'rnatish kerak. Buni o'rnatib beraman. Narxi prosta shikalab. Bunaqa narx hali chiqqani yo'q, sensatsiya bu. Demak, bu yerda sanuzelni ko'rsatamiz, narxlarini tanishtiraman. Bitta joyda joylashyapti, vanna, unitaz, plus Ariston ham bor. Yozdikini do'q kontrini ishlatmaysiz, mana shuning o'zidan issiqdan foydalanasiz. Suv shilka qo'yilgan, oyna, suv, gaz, svetda muammo yo'q. Devorlar kafil qilingan. Tippada 500 litrlik bachok va press control ham o'rnatilgan. Bu dopalnitsiya xatiya. Bu yerda suv pastayam. Demak, mana shunday. Narxlar. Xo'p, uyimiz 3-etajda 82 metr kvadrat, yangi dom, yo'lni ustida, travmatologiya, mulja, balnisani ruparasi bo'ladi. Kirpichni dom. Narxi 52 ming dollar, yana savdo qilinadi. Bu oxirgi baho emas. Hozir agar shuni xomchi hisoblasak, kvadrat 6 million so'm atrofida to'g'ri kelyapti. Bu narxga korobka ham bermayapti hozir 3-etajdan. Endi mana shunaqa planirovkalik. Bu uyga pul juda zarurligi uchun shu narxda turibdi. Shoshilamiz, juda ham strashni naqd pulga sotiladi. Hisob-kitob ramiz kalkulyatorga tashlang. 82 kvadrat metrni 6 million so'm 3-etajdan mana shunaqa planirovka olish hozirroq muammo, to'g'risi. Abi remont qilingan kirib yashash kerak. Bunaqa variant ko'p ham bo'lmaydi, do'stlar. Tezda telefon qilamiz va uyni baraka qilamiz. Hammaga katta rahmat, videoni qo'llab-quvvatlaveramiz. Like'lar bilan ko'pchilikka ko'rinsin. Uyimiz ertaroq sotilishi kerak. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' va salomat bo'lamiz. Hammaga mana shunday chiroyli uylar nasib qilsin.